Samolyot umuman ishlamas ekan. Va buni ehtiyot qismlarini qayerdan topsam ekan deb judayam bosh qotirdim, lekin hech qayerda yo'q. Palakat, Odilboy akam ham pastda judayam kasal bo'lib qolgan. O'tgan kuni qanaqadir bir sharpaning arvohimi nimadir kelib uni xullas zaharlab qo'ydi. Hozir ahvoli qanday bilmadim. Lekin mana bu samolyotni tuzatsakmikan? Yoki bu yerdan qandaydir qilib chiqib ketsak bo'larmikan? Lekin har qayoqda kamera. Bu kameralar nima qilayotgan ekan a? Atrof jimjit. Hech nima yo'q dunyoda. Bitta o'zimga o'xshayman. Pastda Odilboy akam bor. Lekin ahvol judayam og'ir. Uni yo'qotib qo'ygim kelmaydi. Lekin bu hayot uchun kurash. Agar hozir olamimga, o'zimning dunyoyimga qayta olganimda judayam zo'r bo'lardi. Nima? Qanaqadir ovoz. Tushunmadim. Odilboy kimga nimadir bo'ldimikan? Nimadir yo'talayotganday. Tushunmadim. Hozir borib ko'ramiz. Halokat, nima bo'ldi ekan? Va, Odilboy aka? Nima bo'ldi sizga? Voy, namuncha qon. Qon qusdingizmi? Nima bo'ldi? Niko, menga nimadir bo'lyapti. Manimcha man kasallanganman. Zudlik bilan tez yordamga bormasak bo'lmaydi. Manimcha qon ketyapti. Manimcha man hozir o'lib qolaman. Yordam kerak menga, Niko. Dori? Bu dorini qayerdan topaman men? Ha mayli. Ha mayli, man qayerdan bo'lsa ham o'sha dorini olib kelaman sizga. Palakat, endi u dori qayerda bo'ldi? Oh, bu dorini topishim kerakman. Qayerda bo'lishi mumkin, palakat? Bu. Mana bular nima? Sut. Sut topib oldim. Yaxshi. Mana bu mashinalarga o'tirsammikan? Yo'q. Avvaliga piyoda ketaveraychi, atrof jimjit. Narigi tomon deyarli ko'rinmayapti. Mana bu mashinalar deyarli umuman ishlamaydi. Ha, mana bu yerda nimadir bormikan? Yoki yo'q, tekshiramiz. Mana bu yerda-chi? Bu yerda nimadir bormi? Yo'q. Nimadir bormikan mana bu? O, qo'rqib ketdim. Mana bu kiyimlarni qaranglar. O, lekin bular hozir kerak emas. Ah, Vatikan, Vatikan. Tarix kitoblarida juda ham qo'rqinchli arvohlar, qanaqadir bir sharpalar yuradi deyishgan edi. Lekin bu yerda sharpalardan ko'ra ko'proq zombilar bor ekan. Jonajon uyimga qaytib olganimda edi. Hammasi o'z izniga tushardi. Mana bu yerda dori bormi? Lekin bu yerda dori umuman chiqmaydi. Bu yerlarda hech qanday dori yo'q. Voy, odamlar, kimdir bormi? Palakat, hech kim yo'q. O, mana bu yerda nima? Tushunmadim. Mana bu yerda nima? A, yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana bular nima? Tushunmadim. Qandaydir chizma. Ah, haligi olim Devon uyini topganimizda juda ham zo'r bo'lardi. Ha, o'sha odam, o'sha odam. Devo qanday qochishni biladi. Manimcha mana bu samolyot Devoniki bo'lsa kerak. Ah, manimcha meni kimdirlardir kuzatyapti deb o'ylayman. O'zimdan o'zim bu yerga tushib qolmayman. Yana tag'in bilmadim. Mana bu yerda nimalar bor? Harakat. Bilmadim. Tepadachi? Tepada o'ylashimcha hech kim yo'q. Bu yerlarda nimalar bor? Harakat. SSR davriga tushib qolgandekman. Lekin rostdan ham SSRdaman. Qaysi shahar bu? Dunyoda yo'q-ku bu shaharlar. Mana bu odam kim? Harakat. Bu yerda kimlar bor? Yo'q, mana bu Gelikmi? Bu savol. Bu judayam eski shahar. Bu paytda gelik ishlab chiqarilmagan. Qanaqasiga? Tushunmadim. Janob, Bormikin yoki? G'alati odam. Balkim qo'g'irchoq. Mayli. Bu yer menga yoqmayapti, tezroq ketish kerak. Mana bu yerlarda nima bor? Odamlar! Oy! Oy, kimdir bormi? Allo! Balakat, hech kim yo'q. Negadir hamma anaqalarni benzini tugagan. Atila qilinganmikin? Tag'in bilmadim. Mana bu yer, mana bu nima? Tushunmadim. Yo'q, bu nachilar? Balakat, tushunmadim baribir. Mayli, qaysidir bir kambag'alning uyi bo'lsa kerak. Yo'q, o'tirib qolaylikchi, lekin gaz yo'q umuman. Qayerda bo'lishi mumkin? Oy, balakat. Voy, odamlar! Uf, hech kim yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin, a? Ay, mana bu yerda uy bor edi. Kirib ko'ramiz, mana bu yerda nima? Suv. Balakat. Kirib ko'raylikchi. Yo'q, bular kim? Voy, janob. Janob. Qani? Janob. Judayam qo'rqinchli. Yaxshiyam kechqurun emas. Kechqurun bo'lganda men tugar edim. Mana bu nima? Banditlarning maskasimi? Kiyib olamiz. Balakat. Buni o'ldirib qo'yishibdi. Bu yer menga yoqmayapti. Juda g'alati joyga o'xshaydi. Mayli, to'g'riga boraveraylikchi. Shu yer. Oy, kimdir bormi? Hech kim yo'q, balakat. Yo'llarda o'zi qandaydir bir tirik jon bormi? Mana bu gullarga. Vau! Ular ajoyib. Lekin qanday qilib chiqib ketaman bu la'nat to'g'ri olamdan, xuddi vaqt o'tmayotgandek. O'tgan kuni 1 soatda kechqurun bo'lib qolayotgan edi. Yarim soniyalarda, daqiqalarda. Bu yerda qandaydir mashinalar. Tushunmadim. Oh, axir mani YouTube kanallarim bor edi. Kimdir o'yin qilyaptimikin? Kimdir o'yin buzuqchilik qildimikin? Lekin bu yer juda ham qo'rqinchli. Menimcha bu yerga zombilar o'zidan o'zi kelayotgani yo'q. Kimdir o'yin o'ynatyapti. Xuddi kalmar o'yiniga o'xshab. Lekin kalmarga o'xshamaydi bu. Oy! Oy! Mana bu yerda kim bor? Oy! Baribir kirolmayman. Kursam bo'larkan. Yo'q. Mayapti. O'tirib kimga to'g'ri topishim kerakman. Balakat, men mana bu yerda o'ynab yuribman, O'tirboy ikimiz o'lib qolay deb yuribdi. O'tirboy kimga to'g'ri topishim kerak? Qayerdan top? Qishloq. Qishloqda bormikin? Balakat, O'tirboy kimga to'g'ri qayerdan topaman hozir? Bilmadim. Bilmadim hozir. Hozir. Ovqatim ham tugabdi. Orqadan zombilar kelib qolmasmikin? Ancha uzoqqa ketib qoldim. Orqaga qaytishni bilmayman. Qanaqa qilib qaytaman? Mana bu nima? Yana uy, yana uy chiqyapti. Eshiklar ochiq. Menimcha ko'rmagan ma'qul. Mana bu yerga boraylikchi. Xo'p. Nima bor bu yerda? Janoblar. Oy! Alo! Hech kim yo'q. Bu orqadan zombilar kelib qolmasin. Ochiq olam. Hech kim yo'q. Hech kim. Отделение militsiya. O'zi paydo bo'lyapti. Menimcha bizni aniq kimdir kuzatyapti. Menimcha ataylab qo'yyapti eshiklarni. Bu eshiklar ochilmaydi. Manam kasalga o'xshayman. Qanaqadir bir virus bor shaharda. Barakat. Eshik o'zidan o'zi paydo bo'lyapti. Mayli, uf, qidiraveraychi yana. Uf, adashib qoldim manimcha man. Yo'q, qayerda bo'lishi mumkin? Ha? Mana bu eshikni tushunmadim. Kirib ko'raymikin? Lekin ichida zombilar borga o'xshaydi. Yo'qmikin? Ertalab. Ana, bismillah. O. Halokat. O. O. Kim bo'lsang ham chiq. O. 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 Kim bo'ldi bular? O. Yo'q, manimcha kirmagan ma'qul. Yo'q, osib qo'yishibdi. Bu yerda. Mana shu yerda aniq kimdir bor. Va! O! Kim bo'ldi bu? O. Mana bu yerda nimadir qimirlayapti. O, bilmadim, tushunmadim. Kimni tiqib tashlashdi bunaqa? Kim bo'ldi bu? Qanaqadir doktormi? Tushunmadim. O, mana bu. Manimcha bu devomikin? Yana bilmadim. Manimcha devo. O'ylashimcha devo. Qo'lini uzib tashlashibdi. Sandiqda nima? O? Mana buni qaranglar. Yo'q, obunachilar. Mana bularni ol, ol, ol tez tez. Bular bular bizga judayam kerak bo'ladi. Bu, mana bu to'g'rini qaranglar. Bu. Yo'q. Qanaqa qilib o'qilaydi bularni? Tushunmadim. G'alati. O'qi, o'qil ekan, yo'q ekan. Mayli, mana bu o'qlarni borganda o'qlab olaman. Ketish kerak hozir. Hozir u ekamni oldiga bir nima qilib borishim kerak albatta. Va mana shu dorimikin? O'ylashimcha bundan boshqa dori topa olmadim. Manimcha shu. Va devo biladi. Balkim bu vaksinadir. Kim bilsin. Mayli.